Bizga новинка lar kelgan. Hozir tez ko'rsatib ketaman hozir. Bular уже lekin olingan, lekin заказ qilsanglar bo'ladi. Mana shu hozir hammasi sotib olingan. Улитка li набор imizdan-da. Bitta buni ночной kremini уже вообще boshqa odam oldilar, sotuvda qolmadi. Lekin sifati вообще zo'r, bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Men tagiga описание sida hozir hammasini yozib ketaman. Mana bular olindi, qizlar. Bular ham olindi уже, qizlar. Вообще sifati zo'r. Mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, новинка набор larimizga kelgan shunaqa zo'r, zo'r hammasi, qizlar. Hammasi sifatli, качество siga 100% garantiya beramiz biz. Mana bu har xil ko'z kremlar, mana ko'ryapsizlarmi, har xili kelgan. И hozir sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganim, так, hozir uyda mehmonlar bor, ahamiyat bermaymiz. Sizlarga zo'r narsa ko'rsatmoqchi edim. Hozir отдельно keyin uni ham ko'rsatib ketaman, qizlarjonlar. Так, mana qaranglar, hamma narsani keyin ko'ryapsizlar, qancha narsalar kelganda, qizlar. Bemalol заказ qilsanglar bo'ladi. Tez-tez yozdiramiz доставка ga to'la narsalar.